davriy sistema va davriy qonun 22 test fosfor atomining qo'zg'almagan holati uchun mos keladigan xususiyatlarini ko'rsating Xo'p, davriy sistemadan fosfor atomini topamiz bu yerda mana qaraydigan bo'lsak fosfor 15 element 5 guruhni asosiy elementi va 3 davrda joylashgan endi shundan kelib chiqib fosforni elektron konfiguratsiyasini yozamiz demak fosfor 15. beshinchi element bir s 2 S2 2 s 2 2 p 6 3 s 2 3 p 3 bilan tugashi kerak demak mana shunda fosforda 15 ta elektron bo'ladi va 5-chi gruppada joylashgani uchun tashqi qavatda 5 ta elektron bor uchinchi davrda joylashganligi uchun uchinchi pog'ona bilan tugayapti mana uch s uch p bilan tugayapti demak fosforni elektron konfiguratsiyasi quyidagicha bo'ladi bu fosforni qo'zg'almagan holatdagi elektron konfiguratsiyasi demak fosforni qo'zg'algan holatdagi elektron konfiguratsiyasi ham bor ho'p qo'zg'algan holati bu fosforni o'sha mana buni qo'zg'algan holat deydigan bo'lsak agar bir s ikki 2 s 2 2 p 6 3 s 1 3 p demak 3 va 3 d bir ko'rinishi bo'ladi demak bilamizki uchinchi qavatda joylashgan demak fosfor uchinchi davrda joylashgan va uchinchi qavati bor uchinchi energetik pog'onasi bor uchinchi energetik pog'onada orbitali s p va d orbitali bo'ladi demak d orbitali bo'sh turgan edi fosforni mana bu tepadagi holatda xolat. bu qo'zg'almagan holati fosforni pastdagisi esa qo'zg'algan holat bu holatda fosfor besh valentli bo'la oladi tashqi qavatini yozib ko'rsataman mana bu uch s uch p va uch d bor demak toq elektron uchta toq elektron va yana bitta toq elektron ho'p qo'zg'almagan holatda esa 3 s 3 p 3 d demak qo'zg'almagan holatda juft elektron uch sda va uch uç pda uchta toq elektron mavjud bo'ladi ya'ni qo'zg'almagan holatda fosfor ko'rib turibmiz uchta toq elektronga ega va 3 valentli 3 valentlilikni namoyon qiladi 5 valentli bo'lishi uchun fosforga demak elektronlari foton ta'sirida yoki biron bir energiya ta'sirida bu elektroni mana bu yerga ko'chib o'tadi 3 d ga ko'chib o'tadi va bunda fosfor keyin 5 valentilikda namoyon qiladi demak birinchi fikrga e'tiborimiz qaratamiz 9 ta p elektron mavjud deb aytibdi. qo'zg'almagan holati bu mana bu holat mana bu holat qo'zg'almagan holat deyiladi demak bu holatni qo'zg'algan holati qanaqa bo'lishini tushuntirish uchun yozdim bu hozir bizaga umuman kerak emas buni sekin o'chirib qo'ysak ham bo'ladi hop qo'zg'algan holat va qo'zg'almagan holatni farqiga borish uchun demak nima farq qilishini ko'rsatish uchun yozdim faqat uni endi ko'rib turibmiz demak mana bu fosforni qo'zg'almagan holati 9 ta p elektron mavjudmi tekshirib ko'ramiz bu yerda p elektron 2p da 6 ta bor va 3p da 3 ta bor hammasini qo'shadigan bo'lsam, haqiqatda 9 ta p elektron bor va birinchi fikr to'g'ri ikkinchisi ikkita pog'onachasi elektron bilan to'lgan ikkita pog'onacha deyapti pog'onacha bu mana bu s p d mana shu pog'onachalar pog'ona bo'layotgan bo'lsa mana bu birinchi pog'ona 2 s va 2 p ikkinchi pog'ona 3 s 3 p va 3 d bu uchinchi pog'ona pog'onacha deyapti sanab chiqamiz mana bitta pog'onacha ikkita pog'onacha uchta pog'onacha to'rtta pog'onacha elektron bilan to'lgan bu fikr demak xato bo'ladi pog'onacha to'lgan pog'onachalarni sanab chiqsak 4 ta chiqdi 6 ta orbital elektron bilan to'lgan orbital bu mana bu bitta yacheyka bu orbital masalan s pog'onachada bitta orbital bor va bunda ham bitta orbital bor pda uchta orbital bor uchta orbital bor bunda bitta orbital bor bunda ham uchta orbital bor pda lekin bu elektron bilan to'lmagan ko'rib turibmiz p 3 ya'ni hammasi toq elektron bo'lib qolgan to'lmay qolgan lekin mana bu 1 2 3 4 5 6 tasi to'lgan demak 6 ta orbital elektron bilan to'lgan degan fikr to'g'ri mana bu buni olamiz tashqi qobig'ida 5 ta toq elektron mavjud 5 ta toq elektron ko'rib 3 ta toq elektron bor mana mana bu yerdagi 3p uch 3 ta toq elektron bu 3s esa juft elektron bu xato fikr demak qo'zg'algan holatda 5 ta bo'ladi ko'rsatdim pastagida lekin qo'zg'almagan holatda 3 ta toq elektron bo'ladi o'sha uchun buni to'rtinchini olmaymiz xato bo'ladi bir va uchni olishimiz kerak b javob bo'ladi